Барат булай. Бул козулар канчадан болду? 11ден. Бунун апалары каяка, Россияга кеткенби? Кадамжай районунун Баяман Баатыр мал базарынан сиздерге кыскача бааларын көрсөтүшкө аракет кылайлы. Бул эски Хальмен базары. Мына өгүздөрдү көрсөтүп койсоңор. Бул өгүздөр 270 миңден сурап атыптыр. Карасаңыздар, өтө семиз, өтө сонун багылган экен. Азыр калгандарын да сиздерге көрсөтөбүз. Малдар жакшы, көп, туугандар. Бүгүн 26 июнь, күнгө жума, берекелүү жума күнүңүздөр маарек болсун. Ушул базарда элдер кызып соода болуп атканы. Бул жакта кой, эчки, кочкор, багылган малдар баары ушунча. Мал базар кызып аткан учуру. Азыр сиздерге чыгып эшиктен болгон соодаларды ошол жактан тартып көрсөтөлү. Кочкорлор канчадан болду? 20. 21ден. 21ден, 42 миң болуптур эки кочкор. Козулар канчадан болду? 14,5. 14,5дан болуптур. Эркек козулар, а? 41 миң болуптур. Мына бул эмне? Кочкор экен. 165. 165 миң, жалгыз өзү 165 миң. Канча болду бул? 16. 16 миң. Рахмат. Канчадан болду булар? Экөө 105. 105 миң экөөбү. Мунажын. Ойбек. 105 миң экөөбү. Канча болду бул? Канча? Канчадан болду кочкорлор? 26дан. 26дан. 100 миң болуптур ушу. Балалуу канча болду? 160ка берилбеди. 160ка берилбеди. Баласы ургач экен, 160ка берилбептир. Канчанчы баласы экенин сурап атпыз. Канча болду бул торпок? Өгүз. 112 миң. 112 миң. Бул ала канча болду? 109 миң. Эне бала канча болду, эне бала? 56. Баласы өгүз экен. Канчадан болду экен торпоктор? 72ден. 72ден. 72ден болуптур ушул үчөө. 72ден. Мына канча болду мына? 74төн. Мына экөө экен, а? 74төн. Канча болду мына өгүз? 64, а? 70. А, 74. Мына кочкорлор канчадан болду, кочкорлор? 28, 28. 28ден болуптур. Мына козулар канчадан болду? Козулар, аке. Козулар канчадан болду? 16дан. 16дан болуптур. Козулар канчадан болду, аке? Төртөө 53. Төртөө 53. Болду өгүз? 109 миң. 109 миң ушул. Торпок канча болду, аке? 54. 54. Мына козулар 13төн болуптур. 13төн. Күндө канчалык көрүнүп атат сиздерге? Канча болду бул? 85 миң. Эркек экен. Козу канча болду? 16 миң. Эркек. Аргач экен. Кочкор канча болду, эке? 32. 32? 32 миң. Канча болду бул? 70. А, 170. Багылган семиз. Бул эне бала канча болду? Билбейт экен. Мына козулар канчадан болду? Канчадан болду? 17 миңден. Бул торпок канча болду? 85. Ургач, а? Боло турган энчи бап. Канчадан болду? 118ден. Ошондой болуп калабы? Мына эне бала 140 болуптур. Канчанчы баласы экен бул? 140 миң. Мына сары кочкор канча болду? 28. 28. Мына караларчы? 40 миң, 41 миң. 41 миңден. Бул канча болду? 85. Өгүз, торпок. Өгүз, нопасчы. Канчадан болду булар? Канчадан болду? 24. 24 миңден болуптур ушулар. Бул теке канча болду? 19 миң. Молодец. Эне бала канча болду? 65 миң. Канчанчы туышы? Канчанчысы? Бул өгүздөр канчадан болду? Bir жылга берип коюңуз. Канчадан болду? 18. Канча? 248. 20, 120. Экөө 40 болуптур, а? Ургач койлор. 20 миңден. Бул секирген козу канча болду? 14. 14 миңдик. Секирет го диртилдеп.